Salam aleyküm. Xizmat aka, ruchka bormi? Bor ruchka. Qancha olasiz? Qancha bor? Mana aka ruchkalar. Voy voy. Namuncha ko'p. Ha, bizning do'konda hamma narsa ko'p aka. Hammasini olaman. Mana qalamlarni ham olaman. Qog'oz bormi? Qancha kerak? Qancha bor? Mana aka qog'oz. Voy voy. Qog'ozlar imperatori bo'lib ketinga. Hammasini olaman. Bo'pti. Olasizmi? Ha, yana bormi aka? Yana bor, bu do'konimizda yo'q, Konstitutsiya boshqa do'konlarida bor. Qatta u, ayting. Sunda bor. Detskim yerda bor, Mega Planetda bor. Keyin askan to'g'risida bor. Ya askadan kelyapman. Tirgiligi ketishdi. Vega bor-ku, centr o'sha yerda bor. Aytib qo'ying, ularga ham hammasini olaman. Bo'lmas, bitta ham qolib ketmasin. Tinchlik bo'lsa aka. Tinchlik emasda aka. Kecha tug'ilgan kun bo'ldi. Xotin sal ko'p gapirib yubordi, tortib yubordi man qulog'im deydi. Kevoras keldi. U ham ko'p gapirdi, tortib yubordi qulog'im. Shunga oilaviy yozamiz deydi. Hamma qog'oz urushkalarni sotib olsam, yoza oladimi? Ayting. Hamma do'konni bo'shatibman hozir. Aytib qo'yasiz-a? Bo'ldi, bo'ldi. Do'koningizning nomi nima edi? Konstik. Gap yo'q do'koningizga. Rahmat. Shukr men masidim. Bu videoni tomosha qilganingiz uchun katta rahmat. Bizning sahifamizga obuna bo'lishni unutmang. Like qo'ying. Kommentariyada o'zingizni fikrlaringizni qoldiring. Qaytgancha, qo'ng'iroqchani bosganingizda yangi video haqida ma'lumotga ega bo'lasiz.